Assalomu alaykum chorva baraka kanal obunachilarimizni bizani kuzatayotgan hamudlarimizni muxlislarimiz mana sizlarga toshkent viloyati qibray tumanidan videolavaoqyamiz fermamizdan ta buqachamiz sotildi greenfot buqalar sotildi. Hurmatli obunachilarimiz bugun hafta kundagi shanba 23-iyun. qirg'izistondan kelgan buqalarimizni 45 beshta 45 qirq o'ttizta qoldi hurmatli obunachilarimiz mollarimizni soni ko'p bemalol behijolat kelaverasizlar narx navosi to'qqiz milliondan o'n bir milliongacha keishi berilgan joyi bor xolas yeli maydasidan xolas yeli yirigidan bu qator yirik buyoq qator maydalari bir yuz sakson kilodan ikki yuz oltmish kilogacha hurmatli obunachilarimiz to'qqiz million degani to'qqiz millionga olmaysizlar o'n bir million degana o'n bir millionga olmaysizlar kezishtirib astoyidil chiroyli qilib beriladi bu fermadan kelgan odam norozi bo'lib chiqib ketmagan xudo xohlasa sai kelsanglar xursand bo'lib chiqib ketasizlar qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar qo'ng'irochiq tugmachasini bosmaganlar bolalarimiz soni ko'p bexijolat bemalol darvozamiz eshigi sizlar uchun ochiq hozir video davomida obunachilarimizdan necha pul olishdi qayerga olishdi qanaqa mol olishdi hammasini aytib o'tib ketamiz kanaldan uzoqlashmanglar <laughs> mana hurmatli obunachilarimiz mana obunachilarimizdan ana hozir sizlarga qayerdan olishdi nech puldan olishdi qanaqa mol olishdi aytib o'tib ketamiz aka yaxshi keldizmi assalomu alaykum charchamasdan keldinizmi aka rahmat charchamayapsizlarmi o'zinglar zo'rmisiz aka kanalni ko'rdingiz-a, kanalni ko'rib mollarni oldingiz-a kelib ha shu youtube kanalida ko'rib youtube kanalni ko'rdingiz. shu yoqqanligi uchun telefon raqamlarini topib topib o'zlari bilan bemalol gaplashib mollar yoqdimi aka Mollarga gap yo'q gap yo'q boshqa obunachilarga nima deysiz kelsin ko'rsin mana shunaqa mollarni olish maslahat berasiz yoqqanini tanlab olish выбор bor gap bo'lishi hmm. mumkin emas javob mollariga mollariga gap yo'q Sizning soglig'ini ko'rib oldingiz mana ko'rdik mana oldiga hashayni kepagini qo'ygan. hammasini ko'rib oldingiz a puldan tushdi har bitta molingiz necha puldan tushdi har bir mol dostavkasi bilan birga dоставkasi bilan birga 8 million 600 dan aylandi har bir dastavkasi bilan 8 million 600 dan aylandi а xudo xolisa yana kelib olish niyatingiz bora xudo xolisa. bu partiyani ko'ramiz joyiz qayerda akao'zgarishiga qarab toshkent viloyati Yangi yo'l tumanidanmi? toshkent viloyati Yangi yo'l tumaniga sotildi mollarimiz xudo xohlasa <laughs> kelajakda <laughs> bu mollarni ko'paytirish niyat bor oa xudo xohlasa aka har doim siz uchun eshigimiz ochiq bemalol tortinmasdan kelib ering yana xudo xohlasa tugab qolsa mollarimiz keladi videomizdan xohavideomizdan uzoqlashmanglar hozir mashinaga ortirayotgan jarayonni ham ko'rsatamiz mana hurmatli obunachilarimiz mana mana shu akamizni oldida sakkizta molni mana shu akamizni oldi dastlabki xizmatlariga mana mana shu akamiz har doim xizmatinglarga tayyorlar bemalol bexijolat kelaverasiz aka dastlabki xizmatini aytib yuboring mashinangizni nomerini telefon nomeringizni to'qson yettilik to'qson yettilik yetti yuz n ir yetti yuz o'n bir nol nol elik ellik yetti bemalol luboy joyga luboy payt aiz joydan mashinangizni yetkazib olib payt любой joyda moshinala sigir bo'ladimi xohlasanglar buqi bo'ladimi Bu joyga olib borib yangi o'lganmi? bir yarim Bu qolani olib borib bersiz bemalol ketadi a mashinangizga hurmatli obunachilarz bir yarim bir tonnalik buqalar ham ketaverar ekan bemalol mana mollarimiz ketishni boshladi tekin sekin Bu joyda 8 million 600 dan bo'ldi dastavkasi ichida ulargaa mana shunaqa kerak bo'lsa behijolat bemalol kelaverasiz sotgan odam ham olgan odam ham baraka topsin ilohim uyinlarda tinchlik xotirjamlik bo'lsin har doim bizna kanalxizmatglarda bo'leryik toshkent viloyati qibriy tumanida joylashgan maolaka moldan baraka toping aka rahmat salomat bo'lingor aka sizni ham nomeringizni yozib hurmatli obunachilarimiz mana mollarimiz ketdi oq yo'l <laughs> Ishlaylik omad kanal obunachilari